Bahodir брат ning musofirdagi родной lariga Hyundai Elantra, Hyundai Elantra, Lada X-Ray, Lada Vesta, Cobalt, Cobalt avtomobillari. Marhamat, tanishtirib o'taman. Birinchi avtomobilimiz oq Hyundai Elantra, ikkinchi avtomobilimiz мокрый asfalt Hyundai Elantra, uchinchi avtomobilimiz Lada X-Ray, to'rtinchi avtomobilimiz Lada Vesta sedan avtomobili, beshinchi avtomobilimiz Cobalt, oltinchi avtomobilimiz ham Cobalt. Endi benzinda bu ham metan gazi bilan, bu ham metan gazi bilan, bu ham metan gazi bilan. Ikkita yirtadigan Hyundai Elantra, do'stlar. Janubiy Koreyaning eng tezkor avtomobili, O'zbekistonning eng tezkor иномарка si Hyundai Elantra. Bunaqasi hali bo'lmagan. Biz hali ikki marta ikkita Hyundai Elantra qo'ymaganmiz. Bunisi sensatsiya bo'ldi, do'stlar. Hammaga omad tilayman, do'stlar. Mana shu avtomobillar bugungi o'yinimiz qahramonlari. Ekranlarda chiqib turibdi Sberbankka bog'langan telefon nomerlar. Bilet narxi 1,5 ming rubl. Omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mana sizga sensatsion o'yin, do'stlar. Yangilikmisan? Yangilik. Demak, yana bir bor eslataman, bizda Telegram kanalga obuna bo'ling. Mana shu QR kodga ikkinchi telefoningizni yoki do'stingizni telefoningizni, sherigingizni telefonni kamerasini yaqinlashtiring. Darhol bizni Telegram kanalimizga o'tasiz. O'tib obuna bo'ling. Biz YouTube'dan emas, Telegramdan matn tarzida start beramiz, azizlar. Mana shu Telegram kanal bizni original Telegram kanalimiz bo'ladi. Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, onasin, otasin diydorin qo'msa, yot elda yorini so'zlarin eslab, har kuni o'tkazar ketmoqni qo'msab, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, har kunin o'tkazar ketmoqni qo'msab, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar.